Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dunyoning deyarli har bir davlatida ma'lumotlarni yig'ish, qayta ishlash va tahlil qilish bo'yicha vakolatli tashkilotlar mavjud. Ular o'z mamlakatlarining manfaatlarini har tomonlama, iqtisodiy, siyosiy va harbiy jihatdan himoya qiladilar. Ushbu videoda dunyoning eng kuchli razvedka tashkilotlari haqida ma'lumot beramiz. Razvedka idoralari haqida ma'lumotlar juda kam. Ularning ba'zilari o'zaro ma'lumot almashish uchun kelishuvlarga ega, boshqalari esa o'ta maxfiy va hech kim bilan mavjud axborotni bo'lishishni istamaydi. Kun.uz nashri solishtirma manbalar va ma'lumotlar asosida ularning eng kuchli 10 taligi haqida ma'lumot to'pladi. Ular bilan tanishing. Pokiston razvedka xizmati, Xizmatlararo razvedka boshqarmasi Pokistonning bosh razvedka agentligi hisoblanadi. Bosh qarorgohi Islomobodda joylashgan. Agentlik 1947-1948 yillardagi Hindiston-Pokiston urushidan so'ng Pokiston armiyasi, harbiy havo kuchlari va dengiz floti o'rtasida razvedka ma'lumotlarini yig'ish va muvofiqlashtirishdagi kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida tashkil qilingan. Tashkilot o'tgan asrning 80-yillarida Sovet-Afg'on urushi davrida global miqyosda shuhrat qozonadi. Agentlik Markaziy razvedka boshqarmasi bilan yaqindan hamkorlik qilib, Afg'on mujohidlarining Sovet ittifoqiga qarshi kurashishida yordam ko'rsatgan. O'shandan beri tashkilot mintaqada terrorizm bilan bog'liq mojarolarga bevosita va bilvosita aralashib keladi. Ba'zi manbalarga asoslanib, xalqaro hamjamiyat tashkilotni Afg'on muxolifati a'zolarini Pokiston lagerlarida o'qitish uchun mas'ul bo'lganlikda ayblaydi. Sovet ittifoqi parchalanganidan so'ng Pokiston razvedka xizmati Afg'onistondagi fuqarolar urushi paytida Tolibon hukumatini Shimoliy alyansga qarshi strategik yordam va razvedka ma'lumotlari bilan ta'minlab turgan. Pokistonning sobiq bosh vaziri Benazir Bhutto bir paytlar agentlikni davlat ichidagi davlat deb ta'riflagan. Razvedka mutaxassislarining fikriga ko'ra, Pokiston razvedka boshqarmasiga ustunlik beradigan narsa bu oldindan taxmin qilib bo'lmaydigan qarorlar va shaffoflikning yo'qligi. Hozirda tashkilotga Fayz Hamid rahbarlik qiladi. Mossad, Isroil. Mossad razvedka va maxsus operatsiyalar instituti ma'nosini anglatadi. Isroil milliy razvedka agentligi. Tashkilot 1949-yil 13-dekabrda bosh vazir Ben-Gurionning tavsiyasiga binoan Markaziy muvofiqlashtirish instituti sifatida tashkil etilgan. 1951-yilda u qayta tashkil etilib, to'g'ridan-to'g'ri bosh vazirga bo'ysunadigan bosh vazir idorasining bir qismiga aylantirilgan. Tashkilotning asosiy idorasi Tel Avivda joylashgan. Mossadning o'ziga xos jihati shundaki, u Isroilning demokratik institutlaridan butunlay ajralib turadi. Hech qanday qonun uning rolini yoki maqsadini belgilamaydi. Bundan tashqari, tashkilot hatto Isroilning konstitutsiyaviy qonunlaridan ham ozod qilingan. Uning direktori to'g'ridan-to'g'ri va faqat bosh vazirga bo'ysunadi. Tashkilotning taxminiy yillik byudjeti 2,73 milliard dollar atrofida bo'lib, uning tarkibida 7000 dan ziyod kishi faoliyat olib boradi. Ayni paytdagi bosh direktori Yossi Cohen xalqaro kuzatuvchilar tashkilotni chuqur davlat deb ta'riflashadi. Tashkilot haqidagi ma'lumotlar 90-yillarning o'rtalarida keng jamoatchilikka ma'lum bo'lgan. Mossadning eng mashhur operatsiyasi 1972-yilda Myunxen Olimpiadasida Isroil sportchilarini qo'lga olgan Falastinning Qora sentyabr tashkilotining yo'q qilinishi deb baholanadi. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Isroilning bosh vazirlari aynan tashkilotga xizmat qilgan xodimlar orasidan tanlab olinadi. Markaziy razvedka boshqarmasi AQSh. Markaziy razvedka boshqarmasi AQSh hukumatining razvedka faoliyati bilan shug'ullanuvchi agentligi. Markaziy razvedka boshqarmasining tashkil qilinish tarixi 1942-yildan boshlanadi.
O'sha kezlarda AQSh hukumat razvedka faoliyati bilan shug'ullanadigan markazlashgan tashkilot tuzishga ehtiyoj sezadi va shu tariqa strategik xizmatlar boshqarmasi yuzaga keladi. AQSh prezidenti Franklin Ruzeveltni Buyuk Britaniya maxfiy razvedka xizmatining Ikkinchi jahon urushidagi muvaffaqiyatli harakatlari ruhlantirgan. 1947-yilning 26-iyulida AQShda Milliy xavfsizlik to'g'risidagi qonun qabul qilinadi. Aynan shu qonunga ko'ra AQShda 1947-yilning 18-sentyabridan Markaziy razvedka boshqarmasi tashkil topadi. Markaziy razvedka boshqarmasining tarixda eng mashhur operatsiyalardan biri Siklon nomi bilan Afg'onistonda amalga oshirilgan. Operatsiyaning vazifasi SSRga qarshi kurashayotgan afg'on mujohidlarini harbiy qurol aslahalar bilan ta'minlash bo'lgan va bundan ko'zlangan maqsad Sovet ittifoqi iqtisodiyotini Afg'onistondagi qurolli to'qnashuvlarga tortish evaziga zaiflashtirish edi. Taxminlarga ko'ra, ushbu operatsiya doirasida Qo'shma Shtatlarning turli arab mamlakatlaridan kelgan yollanma askarlarni moliyalashtirishi keyinchalik Al-Qoida tashkilotining paydo bo'lishiga zamin yaratgan. Bundan tashqari, 1979-yilning noyabr oyida Eronda sodir bo'lgan inqilob natijasida 1980-yilda Erondagi 6 nafar amerikalik diplomatni evakuatsiya qilishga qaratilgan Argo operatsiyasi ham keng jamoatchilik tomonidan e'tirof etilgan. Markaziy razvedka boshqarmasi sovuq urush paytida SSRga qarshi kurashish uchun $20 million baholangan ayg'oqchi mushuk yaratgani haqida ma'lumotlar bor. Hozirda tashkilot doirasida 22 mingdan ortiq xodim xizmat qiladi. Markaziy razvedka boshqarmasining yillik byudjeti haqida aniq ma'lumotlar mavjud emas. Ammo ba'zi manbalar bu raqamlarni $20 milliard dan ortiq deb ko'rsatishgan. Federal xavfsizlik xizmati Rossiya Federal xavfsizlik xizmati o'z vakolatlari doirasida Rossiya Federatsiyasining xavfsizligini ta'minlash vazifalarini bajaradigan maxsus xizmat. Tashkilot SSR KGBsining asosiy huquqiy vorisi hisoblanadi. 1995-yilda tashkil topgan tashkilotning bosh ofisi Moskva shahridagi Lubyanka maydonidagi KGBning sobiq bosh ofisi hisoblanadi. Tashkilot dastlabki tergov va surishtiruv, tezkor qidiruv va razvedka faoliyatini amalga oshiradi. Tashkilotga 1998-yilda Rossiyaning amaldagi prezidenti Vladimir Putin rahbar etib tayinlangan. Maxfiy ma'lumotlarga ko'ra, tashkilotning 350 mingdan ortiq xodimi mavjud. Tashkilot Qrimni anneksiya qilish operatsiyasi hamda Rossiyaning Kavkaz qismidagi harakatlarida faol ishtirok etgan. Ingliz harbiy razvedkasi Buyuk Britaniya Ingliz harbiy razvedkasi Britaniya tashqi razvedka xizmati tashkilot eng qadimgi razvedka idoralaridan biri bo'lib, Qirolicha Yelizaveta I davrida davlat kotibi bo'lgan Sir Francis Walsingham tomonidan 1969-yilda tashkil etilganidan beri turli shakllarda mavjud hisoblanadi. Hozirgi shaklida 1909-yilda qo'mondon Mansfield Cumming tomonidan Birinchi jahon urushi boshlanishidan oldin razvedka faoliyatini muvofiqlashtirish maqsadida tashkil etilgan. Tashkilot Birinchi jahon urushi davrida keskin o'sishni boshdan kechirdi va 1920-yilga kelib hozirgi nomini rasman qabul qilib olgan. 90-yillarning boshlariga qadar ingliz harbiy razvedkasi haqidagi ma'lumotlar Britaniya hukumati tomonidan rasmiy ravishda rad etib kelingan. Faqatgina 1994-yilga kelib Buyuk Britaniya parlamenti razvedka xizmatlari to'g'risidagi qonunni qabul qilishi natijasida ingliz harbiy razvedkasi faoliyati uchun huquqiy asos yaratilgan. Tashkilot Z razvedkasi belgisi asosida Ikkinchi jahon urushi davrigacha dunyoning turli mamlakatlarida diplomatlar, san'at namoyandalari va oddiy usta hunarmandlar shaklida razvedka aloqalarini muvaffaqiyatli olib borgan va shuhrat qozongan. Ikkinchi jahon urushi paytida tashkilot 20 qarshi razvedka dasturini qabul qilib, fashistlar Germaniyasiga dunyodagi vaziyat haqida noto'g'ri ma'lumotlarni yetkazib turgan.
Ingliz harbiy razvedkasining 2000-yillardagi faoliyati ba'zi tashkilotlar tomonidan qiynoqlar va inson huquqlariga putur yetkazish sifatida baholangan. Tashkilot faoliyati haqida suratga olingan Agent 007 filmi butun dunyoda mashhur hisoblanadi. Tashkilotning shtab-kvartirasi Londonda joylashgan. Taxminiy yillik byudjeti $3 milliard dan ortiq hisoblanib, 2,5 mingdan ortiq xodim faoliyat olib boradi. Germaniyaning xorijiy federal razvedka xizmati. Uning bosh qarorgohi Berlinda joylashgan. Umuman olganda, tashkilotning Germaniya va chet mamlakatlarda 300 dan ortiq filiali mavjud. Tashkilot to'g'ridan-to'g'ri Germaniya kansleriga bo'ysunadi. Tashkilot sovuq urush davrida 1956-yil G'arbiy Germaniyada general-mayor Reinhard tomonidan tashkil etilgan. Dastlabki davrlarda Markaziy razvedka boshqarmasi bilan yaqindan hamkorlikda faoliyat olib borgan. Bugungi kunda Federal razvedka xizmati Germaniya rahbarligiga milliy xavfsizlikka tashqi tahdidlar to'g'risidagi ma'lumotlarni yetkazib beradi. Tashkilotda 6 mingdan ortiq xodim xizmat qilishi taxmin qilinadi. Hozirgi rahbari Bruno Kal. Davlat xavfsizlik vazirligi Xitoy. Davlat xavfsizlik vazirligi Xitoyning razvedka ishlarini olib boradigan tashkilot hisoblanib, 1983-yilda tashkil topgan. Tashkilotda Xitoyning kommunistik hukumatini ag'darish yoki boshqa yo'l bilan tarqatib yuborish maqsadi bilan dushman sifatida ko'rilishi mumkin bo'lgan davlatlar to'g'risida razvedka ma'lumotlari yig'iladi. Shuningdek, mamlakatda internetni senzuralashda va aholini tashqi dunyodan uzib qo'yishda ushbu tashkilot katta rol o'ynaydi. Bundan tashqari Davlat xavfsizlik vazirligi iqtisodiy josuslikda ishtirok etishda ham ayblanib keladi. Tashkilotda 100 mingdan ziyod xodim mavjudligi taxmin qilinadi. Tashkilotning bosh qarorgohi Pekinda joylashgan va uning butun dunyoda ma'lum bo'lgan 17 ta byuro yoki bo'limlari mavjud. Tadqiqot va tahlil qanotlari Hindiston. Bosh shtab-kvartirasi Nyu-Dehlida joylashgan. Hindiston tadqiqot va tahlil markazi 1968-yilda tashkil topgan. Tashkilot paydo bo'lishiga 1962-yildagi Xitoy-Hindiston urushi va 1965-yildagi Hindiston-Pokiston urushi paytida razvedka ma'lumotlarini yig'ishdagi bo'shliqlar sabab bo'lgan. O'sha paytdagi bosh vazir Indira Gandining razvedka agentligi tashkil qilishga bo'lgan qat'iy talabi tashkilot paydo bo'lishida muhim rol o'ynagan. Hisob-kitoblarga ko'ra, tadqiqot va tahlil qanotlari dunyoning turli joylarida 8 mingdan ortiq hududiy dala bo'limlariga egalik qiladi. Shuningdek, agentlik boshqa razvedka idoralari bilan ham hamkorlikda faoliyat olib boradi. Xususan, u Pokistonning yadro dasturini kuzatish borasida Markaziy razvedka boshqarmasi va Mossad bilan muntazam ravishda aloqada bo'lib turadi. Tashqi xavfsizlik bosh boshqarmasi Fransiya. Mintaqadagi boshqa razvedka idoralari singari Fransiyaning tashqi xavfsizlik bosh boshqarmasi, tashqi xavfsizlik bosh boshqarmasi Ikkinchi jahon urushidan so'ng 1947-yilda paydo bo'lgan. Bungacha ham mamlakatda Napoleon davrida va urushgacha bo'lgan davrda mayda razvedka tashkilotlari faoliyat olib borib turgan. O'tgan asrning 60-yillarida agentlik marokashlik inqilobchining o'g'irlanishi va taxminiy o'ldirilishi haqidagi ma'lumotlar jamoatchilikka ma'lum bo'lganidan keyin tanqidlarga uchragan. Bugungi kunda tashkilotning asosiy yo'nalishi mamlakat uchun harbiy va strategik qarorlarni qabul qilishda yordam berish uchun chet el manbalaridan ma'lumot yig'ishga qaratilgan. Tashqi xavfsizlik bosh boshqarmasi ayniqsa iqtisodiy josuslik harakatlari bilan mashhur. Tashkilot bosh qarorgohi Parijning 20-okrugida joylashgan. Tashkilotda 6 mingdan ortiq odam ishlaydi. Kanada xavfsizlik razvedka xizmati. Kanada xavfsizlik razvedka xizmati Kanadaning milliy xavfsizligiga tahdidlar to'g'risida ma'lumotlar yig'ish bilan shug'ullanadi. 1984-yilda tashkil topganidan beri u yashirin va oshkora operatsiyalarni mamlakat ichida va tashqarisida olib boradi. Tashkilot shtab-kvartirasi
Ottava shahrida joylashgan hamda parlament va jamoat xavfsizligi vaziriga bo'ysunadi. 2020-21 yillarda Kanada xavfsizlik razvedka xizmatining byudjeti $651 million tashkil etishi ma'lum qilingan. Agentlik bir necha bor tanqidlarga uchragan. 1990-yillarda tashkilot Kanada fuqarolarini josuslikda ayblagan. O'tgan yilda esa irqchilikni kuchaytirgani uchun tanqid qilingan.